Surxondaryo viloyati Bandixon tumanidagi Bag'rikeng mahallasida yashaydigan Baxtiyor Muhammadiyev tom orqasining bir qismiga yaxshi niyatlar bilan sholg'om urug'ini sepgan edi. 30 yildan buyon 50 sotix tom orqasida oila a'zolari bilan dehqonchilik qilib kelayotgan sohibkor hosilni yig'a boshlaganida bir donasi 7 kilogram tosh bosadigan sholg'omga duch keldi. E'tiborlisi tajribali sohibkor sholg'om yetishtirishda hech qanday mineral o'g'it yoki maxsus dorilardan foydalanmagan. Muxbirimiz Sobit Qaynarov lavhasi shu dehqon faoliyati haqida. Gigant sholg'om haqida gap ketganda shak shubhasiz chol va sholg'om ertagini yodga olamiz. Ayni paytda surxondaryolik uddabron mirishkorlar esa bu ro'yolarni haqiqatga aylantirmoqda. Maydalari bular mana. Bandixon tumanining Bag'rikeng mahallasi tuman markazidan 25-30 kilometr olisda joylashgan. Baxtiyor Muhammadiyev 1986-yildan buyon mazkur mahallada yashaydi. U kishi o'z tomorqasida asosan piyoz, karam, turp, sholg'om kabi sabzavot mahsulotlarini yetishtiradi. 30 yildan beri dehqonchilik qilaman. 34-lik issiqxonam bor mana 5 yildan beri. Bu yerda mana balg'asi ekanmiz, dehqonchilik bilan shug'ullanib kelamiz. Ayni paytda 59 yoshini qarshilagan qahramonimiz dehqonchilik ortidan yaxshigina daromad olmoqda. To'ylar qilyapmiz, bolalarimning uyi joyi bor, mashinamiz bor, xudo qasqa bir emas, ikkita traktorimiz bor. Hammasi dehqonchilik orqasidan bo'lib kelyapti. Suyagi mehnatda qotgan dehqon o'tgan yilning kuzida bozordan sholg'om urug'i xarid qilib, qariyb 1,5 sotixga ekkan edi. Bugunga kelib sholg'omlarda ko'z ko'rib, quloq eshitmagan hosil bitgan. Oziq-ovqat mahsulotining ayrimlari 3-4 kilo tosh bo'lsa, yirigi 7 kilodan ortiqni tashkil qilgani ko'pchilikni hayratini oshirmoqda. Mayda joylari, katta joylarni qo'shnilar olib ketib qoldi hammasini. Bozordan 10 mingga oddiy sholg'om urug'idan olib kelib ekkanini 1,5 sotix, 7,5 kilogacha eng kattalari chiqdi. Mana shu yerdan salkam ishlarni sholg'om oldik, qo'shnilarga tarqatdik. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, ulkan sholg'om odatdagilaridan farq qiladimi? Baxtiyor akaning ta'kidlashicha, sabzavotning ichi kovak emas, ta'mi ham o'zgacha ekan. Qizig'i, kimyoviy o'g'itlar berilmagan. Ichi kovak emas, yeyishga zo'r, eng shirin ta'mli bo'lib yetishdi. Chunki biz kamida 10 santimetr qalinlikda mahalliy o'g'it beramiz. Eng bosh sababchisi o'sha deb o'ylayman men. Ayni paytda tumanda 22 mahalla mavjud bo'lib, 80 ming nafardan ortiq aholi yashaydi. Yerni boqsang, yer seni boqadi deganlardek, bandixonliklar ham qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda peshqadamlik qilmoqda. Bandixon tumanida 2022 yil yakunlariga ko'ra, dehqon xo'jaliklari mahsulotlarini yetishtirish borasida, jumladan sabzavot ekinlari 21542 tonnani tashkil etgan va o'sish sur'ati 111.5% tashkil etadi. Ona zaminga mehr qo'ygan kishining ruzg'ori obod, turmushi farovon bo'ladi. Halol mehnat esa boylik manbai kafolatidir. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Surxondaryodan.